Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davron. Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, 5 yillik rasrochka kvartiramizga shaxsan Samarqand viloyat hokimi Erkinjon Turdimov ham kelganlar tasdiqlashga. 5 yillik rasrochka kvartiralarimiz boshlandi. 4000 ta xonadon video davomida ko'rib borasizlar degan umiddaman. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, eksklyuziv deydimi, premyera deydimi, bunaqasi hali Samarqand tarixida bo'lgan emas. To'g'risi, aziz do'stlar, nimaga Shahriyor mana bu kresloda o'tiribdi deganlaringiz uchun endi bundan buyon men 24 soat mana shu yerda bo'laman. Obunachilarim, ya'ni musofirlarimiz uchun aziz do'stlar. Xullas, video boshida ko'rib turganingizdek, hokimboni o'zlari shaxsan keldilar. Ko'p insonlar kelishdi, xullas tasdiqlandi aziz do'stlar. 3 gektar maydonga video boshida ko'rgan bo'lsangiz, 3 gektar maydonga 4000 ga yaqin xonadon bo'ladi, xudo xolasa. Eng qizig'i rasrochkani eng zo'rini men sizlarga aytaman. 5 yilgacha men o'zim shaxsan taklif kiritdim. Streytil akamizni butun O'zbekistonni, butun SNG taniydi. U Streytil akamizni xudo xolasa surpriz u chiqaramiz u kishini ham xudo xolasa yaqinda. Kim qurayotganini ham o'zlaringiz ko'rasizlar, xudo xolasa nasib bo'lsa yaqin orada aziz do'stlar. 5 yilgacha rasrochka kirgizdim obunachilarim uchun. 15%dan 30%gacha men taklif kiritdim xudo xolasa Streytilimizga, eng katta Streytilimizga. Xudo xolasa agar tasdiqlasalar obunachilarimiz uchun atak bilan 3 yilgacha deyotgandilar. Men aytdim, yo'q, akajon, bunaqasi bo'lmaydi. 5 yilgacha rasrochka bo'lsa agar obunachilarimiz, musofirlarimizga ham juda ham yengil tushadi, ham duo qiladi, hamma taraflama plus tomoni juda ko'p aziz do'stlar. Shunaqa deb aytdim men 5 yilgacha. Adres Samarqand shahar Pavarota joylashgan aziz do'stlar, Pavarota joylashgan. Bu binoyimiz 16 etajdan 24 etajgacha bo'ladi. 9 etajkali ham bo'ladi. Ya'niki boylar makoni bo'ladi aziz do'stlar. Xalam balam emas, bir kunda 10 etaj ko'taradigan unaqa emas, xalam balam emas. Har kunligini har kun ikkita video chiqaraman. Har kunligini har kun men mana shu ofisda bo'laman. O'zlaringiz kelishlaringizni iltimos deb qolamiz. Primoy kelasizlar, gaplashamiz. Men obunachilarim uchun bilasizlar, juda katta skidka qilib beraman. Bundan buyon mana shu ofisda Shahriyor bundan buyon har kuni mana shu ofisda bo'ladi va mana shu kresloda bo'ladi. Xudo xolasa, aziz do'stlar, xullas shunaqa, xudo xolasa o'sha Streytilimiz bilan nima qilamiz, bog'landik. Nasibus yaqin orada keladilar. Bir surpriz, u kishini hamma taniydi. Videoni chiqaramiz xudo xolasa, o'zlari bilan video qilamiz. O'zlari ham podrobni tushuntiradilar. 5 yilgacha agar xo'p desalar, juda ham zo'r bo'ladi. Atak bular 3 yilgacha deyaptilar. Men 5 yilgacha avtomatik birdan kirgizdim. Akajon dedim, 5 yilgacha rasrochkaga mani obunachilarim oladi nasibus ham sizni, ham mani, hammamizni duo qiladi. 5 yilgacha rasrochka. Shartnoma asosida dedim, xo'p dedilar. Sizlar foiz yo'q bilasizlar, bizda boshdan foiz yo'q edi menda, i dalshi yo'q, foiz peni yo'q. Mana bir narsani ham taklif kirgizdim, bir qiziq bo'lishligi uchun da, har bir narsani qiziq bo'lishligini juda ham yaxshi ko'raman. Xarajatsiz, xullas men gift qilmoqchiman, xarajatsiz. Malibu'ga xudo xolasa niyatimiz bor, Nexia 3 va bir ikkita, 2 mi, 3 mi, 4 mi kvartira qo'yamiz xudo xolasa konkursga aziz do'stlar. Bu juda ham dahshat bo'ladi. Bunaqasi hali Samarqand tarixida bo'lmagan. Imminda bizada bo'ladi xudo xolasa. Men oxirigacha oboraman, mana boshdan oyoqma hammaga yordam berganman. Rasrochka masalasida ham, mana Pavarotda ham o'zlaringiz ko'rdingizlar, qo'ldan kelgancha men o'zim yordam berganman aziz do'stlar. Xudo xolasa bir hafta, ko'pi bir hafta 10 kunda narxi, proyektimiz, fasadimiz chiqadi xudo xolasa. Uje hamma narsa tayyor turibdi, tasdiqlangan hamma narsa. Mana bu video boshida ko'rdingiz o'zlaringiz. Hokimboy Erkinjon Turdimov. Hamma narsa tasdiq bo'lgan. Xudo xolasa bu domni kim qurayotganligi ham video qilib chiqaramiz. Uzoqlashmanglar demoqchiman. Birdan gapni ochib qo'ydim. Obunachilarim o'z hisobini olaversin. Xudo xolasa 5 yilgacha, agar 5 yilgacha yo'q, yo'q, yo'q desalar, 4 yilgacha qilamiz nasib bo'lsa. Eng kami 4 yilgacha qildiraman. Men gapimga javob beraman. Eng kami 4 yilgacha, atak 5 yilgacha qilib beraman rasrochkaga gap javob beraman gapimga. Gumulatib olib qo'yinglar. Bu xalambalam u emas. Xullas aziz do'stlar, men nima demoqchiman? Mana shu ofisda bo'laman. Kelasizlar. Oxirigacha o'zim yordam beraman. Luboy taraflama yordam beraman. Shartnomada ham qiynalmaysiz. Hamma taraflama yordam beraman.
Pilus tomonu sizlarga özüm mana shu yerda bo'laman. Pilus tomonu sizlarga özüm shu yerda bo'laman. Chatki bo'ladi, xudo xolasa. Taklif qolaman. Bir hafta 10 kunda eng ko'pi Telegramdan menga yozib qoldirasizlar. Xudo xolasa narx hammasi chiqadi. Xudo xolasa men video qilib narxini ham hammasini tashlayman. Birdan pasport, birdan pul bilan kelasizlar, shartnoma qilib yuboraveramiz. Xohlasangiz banka to'lang, xohlasangiz shu yerga to'lang. Bu endi sizning muammoingiz. Hamma bank vakilimiz ham shu yerda bo'ladi, hokimiyat vakili hammasi. I plus tomonini aytaman sizlarga. Davlatda ishlasiz, davlatda ishlaysizmi, ishlamaysizmi farqi yo'q. Prosta pasport bo'lsa bo'ldi. Sizning nomingizga qildikmi, xohlagan davlatingizga borib ishlashingiz ham mumkin. Unaqa zapret, unaqa narsa yo'q bizda. Xullas aziz do'stlar, kanalimizdan uzoqlashmanglar. Bundan buyon har doim mana shu yerda bo'laman. Kelinglar, oxirgacha yordam beraman. Xudo xolasa hammaga ham uy nasib qilsin. Men odamlarga mo'sh har xil tushunar odamlar. Men oxirigacha men musofirlarimiz uchun ayniqsa obunachilarim uchun men yordam berishga doimo tayyorman. Mana ko'pchilik biladi mana kommentariyada yozsin biladiganlar oxirigacha olib boraman xudo xolasa. Bir hafta 10 kun. Rahmat sizlar bilan Shahriyor Davronov bo'ldi. Albatta like tugmasin bo'lsin, gumburlatib hammaga tashlanglar. Uyog'ini chiroyli qilib beramiz xudo xolasa. Rahmat. Bundan buyon men shu yerdaman. Shunday kirdizlarni men shu ofisda bo'laman. Rahmat.